Salom do'stlar, bugun biz Minecraft 3 ta real, 4 ta realligidan birdan 10gacha boqib qo'yamiz. Biz boshladik. Mastercraft qilamiz. Boshlaymiz uchun ana chiqadi, play deb bossak qani quramiz. Uchu bo'lmaykanda. Qanday qilamiz do'stlar? Ular ko'ringlar. Siz uchun yana boshdan qilaman. Men hozircha bunga 5 ball qo'yishim mumkin. Do'stlar qaranglar. Ko'rasizlarmi do'stlar? Qorlarni. Lekin kreativga buzilmay ekan. Bular qanaqa? Xuddilar blok chiqishga. Men kreativ blok chiqib deyilmaykanda. Mayli, menga chuqurlar yo'qligi uchun o'tish mumkin emasligi uchun 2 ball qo'yamiz. Ikkinchisi o'tamiz. Multicraft ekan. Hammasini play yuklasangiz bo'ladi. Yetimlisiz. Bu o'yin o'zi do'stlar. Lodi. Craft'ı. Mana do'stlar. Mana. Ular o'ynasanglar ham bo'lar ekan. Mana do'stlar, ko'ribsizlar. Yangi zona ochib qilamiz. Flat qilamiz. Biz hozir do'stlar. Seed yozib ekan. Kiramiz. Ozroq kutamiz do'stlar. Kirgandan keyin ko'rsataman. Mana bunaqa qolsa try again bosamiz. Keyin kirgandan keyin ko'rsataman. Kutib turaylik. Do'stlar, bu kirmaganligi uchun bunga 1 ball qo'yaman. 1 ball. Endi 4-chi Minecraftga o'tamiz. Bu blok degan o'yin. Sizlarga ham ko'ramiz. Eski versiya zo'r versiya ekan. Hammasidan zo'r versiya. Do'stlar, men avval o'ynayishim topdi telefon. Hammasi telefonga yuklab, kompyuter yuklanmaydi do'stlar. Mana o'zini zonalari bo'ladi. Xohlaganingizlar o'chirib tashlashinglar ham bo'ladi. Mana yangi zona ochib ko'rsataman sizlarga. Server yoki kreativ deyapti. Men kreativ ko'rsaman. Xohlaganingizni. Keyin play bosamiz, kiradi. Mana skinlar bor. O'zi do'stlar, skin. Ha. To'rtta skini bor ekan. O'rganch yordam qani. Mana shunga qo'yib qo'yaman. Birinchi level yo, birinchi kun. Mana 3 seviya ham bo'ladi do'stlar. Podpisasiga emas. Endi sizlar qara kunduz qilaylik do'stlar hozir. Ne bu? Kreativni doim qo'yamiz do'stlar. Kunduz degani skin mana qilamiz. Mana do'stlar. Kreativga ham beraveradi narsa. Mana do'stlar. Mana do'stlar, mana bo'ladi. Mana. Do'stlar, mod kerak emas bunga, qaranglar. Oxiriga olib borasizlar. Mana qilasizlarda report kompyuter deymiz. Ok deymiz mana. Do'stlar, mana mod bunga kerak emas, xohlaganlar bor. Do'stlar, mana yana bitta import all infinity ok. Mana bir people'lar ham bor. Do'stlar, keyin bittasi mana pocket qilib ketmasi, xafa bo'lmasin. Undan yo'q, mana bitta odam ko'rsataman. Mana bunday qilamiz, olamiz. O'sha bosganman eshiklari. Do'stlar, mana haqiqiy do'stlar, mana paket do'stlar, mana birodar kreativ bo'lsanglar hech qaysi mob teginolmaydi sizlar, surlar bo'lsa lekin teginadi do'stlar. Bunga mayli 10dan 9 qo'yaman do'stlar, zo'rligi uchun. Endi sal kam 4-kloni o'z men Minecraft videolar olaman do'stlar, hammasi Minecraft. Obuna, like, podpiska bosib qo'yinglar. Multicraft mana o'zimning haqiqiysi ham bor, mana Minecraft ismi Minecraft. Ko'rapsizlar, bu qilishim zo'r. Haqiqiydagi ketadi do'stlar, haqiqiy versiyasi ham shunday. Faqat bitta narsasi yomon, mod qo'shib bo'lmaydi do'stlar, shunday bor. 77, 88, 84, 86 xuddi shunday kiradi Minecraft haqiqiysi ham. Faqat bitta kloni qiladi, mana skin almashtirsa bo'lmaydi. Mana haqiqiyda do'stlar, faqat mod qo'shib bo'lmaydi, lekin joyi bor. Mana o'ynaganman do'stlar bu o'yinni. Yaxshi ko'raman man. So'rayapmiz, kreativ qilamiz sizga ham. Normal. Xohlasanglar mana kirib qo'yinglar. Shunga qo'yib qo'ysanglar. Umuman zombi, pombi, Mombek Perifilla bo'lmaydi. Mana bunga qo'ysanglar yaxshi. Kamera bo'ladi. Normalga qo'ysanglar o'rtancha bo'ladi. Bu xat eng ko'p muvofiq xarjga bo'ladida. Do'stlar, mana bular xohlasanglar qo'yinglar, xohlamasanglar qo'ymanglar. Operator qo'yib qo'yaman man. Har qanday menga flat infinity deyapti. Notekis joy deyapti. Flat degan tep-tekis joy degani. Mana do'stlar. Mana mod qo'yib bo'lmaydi. Basa ketdik. Kirib bo'lgandan keyin ko'rsatamiz. Mana do'stlar, hammasi hayvon. Haqiqiy do'stlar. Men o'zim ham moslab qilganman. Xohlaganlar xohlaganday qiladi. Mana narsalari ham haqiqiy. Haqiqiy Minecraft. Do'stlar, sizlar haqiqiy Minecraft deb topolmayman. Shuni topdinglar. Haqiqiy Minecraft do'stlar. Ko'rapsizlarmi do'stlar, do'stlar? Qaranglar. O'sha sinovlar shunga ham qilsak bo'ladi. Nimalarni do'stlar, qor, odam bosh qo'yamiz. Mana do'stlar, qaranglar. Zo'ra. Bunga ham qilsa bo'ladi. Mana kuychini ham olsak bo'ladi. Ya hamma bilsa kerak do'stlar. Bitta deyapti do'stlar. Yana bittasi. Xohlagan moblaringiz bor. Bular qo'yilmaydi chunki qaranglar. Man unga qo'yib qo'yganman. Birinchisi ham hech qaysi biz hujum qilmasin deb qo'yaman. Voy, 3 bitta. Pillar bu narsa. Quloqlarni Men jang odam bilan jang qilaman. Ikkala do'stlar. Narsani bilasizlarmi? Qarang. Man tuxum qo'yib qo'yaman. U spawn point deyiladi. Haqiqiy do'stlar. Menga 10dan 10 baho beraman. Bu qilib yasaganligi uchun. Salomat bo'linglar, like, podpiska bosib qo'yinglar. Xayr, bu sog' bo'linglar.